Iya, itu juga ada ini kan. Pekistan, Jamshid, Pekistan, Bora, Давай. Пойдем. Yok mu o civarında? Kim karşı ağlar? Gel. Gel. Az ne koy tekrar. Ütü ver. Kaçta ütü ver. Şurada karış gel. Şurada karış. Sekir ver. Tasarım aşağı ütü ver. Şuradan sıkıntı tavuk gitseniz şaşıramayın hazır. Kucakla oturmasana. Evet. Ya bismillah. Vakti tamam mı? Ötü zaten. Ben para şartlık bir konularını güzel açın gerek. Keveçi işte kriz gerek. Ötü gerek. Lazım tabii. Малая начка. Tamam otur böyle. Otur. Ya ma biasa itu aja macam. Tamam. Şu an bir video. Ömür sağ ol ben sağ ol sen. Varış gelişler programına. Razı olsun. Evet, sizin bir isminiz. Rahmat bulduk. Zor musun lan? Kadar hikaye sunmuyor. Sizler dayanmışlar bu. Sağ olun. Hoş geldiniz. Doktor dönem buralı. Yani o çeyrek var ya mı? Evet, su poğaça işte. Evet, çay. Bütün dışarı. Para mı? Sadece tasarım için. Sadece ilgili sadece. Kısımlar bu musun? Yok,
Jamshid, yumurtamızda çiğnememiz. Aprel'in 9 günü 4 yıl var. Bitti mi? Yok, Türkiye'nin biraz çok ayırdı. Dokunmayınca. Peki bravo nasıl yaptın? Bana dedim olmasın dedi. Bunlar iş olmadı. Ama altı sen, bunu sen yönettirsen. Bizim hatta bir şey yaptık. Oymaya. İyi camancılar bizim vallahi katarlar. İş büyük taraftaşınlar. Kılar zaten can tatlılar. Sana bir şey taraflar. Vursan gönder. Hayırlasan gider. Kuşbasan vuralasan yorulabilirsin. Bir dayak yiyicinden. Gönder. Can. Şunu vizit başlayın. Kan avukat girdi mi amma? Gider. Hırka. Al kardın atın oraya. Kişi evet cepet bilirsin. Değil mi? Değil mi? Limon kazandı çıkamaz. Ya bunlar ya. Kamera açmayın. Давай, давай. Ekstradan bir tarafa alır. Alır sen bak. Evet, kaç kişi sayılır mı karşı? Katra. Var bunda. Bakalımsına nasıl kısa banklarımız kutlu olsun. Kudaçılık uzakçılıktan olsun. Başına dostluk ayrılmasın, vatanımız tırşılık olsun. Nasıl kısa hem şiş toylarda katnaşıp girer. Anladım. Şimdi yapma mı? Küçük gitti mi? Geç kaydı. Şeyleri yavaştıran başka polisiler. Krayın bir geri. Al yapsın mı?
Jigitler olsa aytdı yok. Aytkanlarga. Yalnızlara yemeyin onlara. Bak olsun. Ali, selamünaleyküm. Kamera açık vakti aytmalıydınızlar da böyle. Selamünaleyküm. Oğlum jigitler aytdı ya endi son. Hadi bakalım. Aslında nasip olsa toylar kutlu olsun da kelimden boşa kalınır. Nasip olsa hemşire banklar koyamız gerekti. Nasip olsa İngiliz dilini böyle toylarda hemşire dastakhandan başlap Cenasak şartlarına şartlık koşacak da nasip olsa hemşire arka taşı açtı dostlarımız ayrılmazsın. Şair oynayan. Uplaş göster. Buna o yaxşı, sabay mı? Yaxşı. Böyle sen açsın o. Hadi biz ara. Çocuklar yaptılar mı? Çocuklar sağlık olsun, sağlık olsun ve Bakranbay koyun mübarek olsun. Gelip başlamından kuş şakar bilirler. Dağayın kardeşler, ben baklarına kuansın. Ama kuraçalıkın çabuk olsun, nasip olsa barış gelişten olaylar. Ağır da, sağ olsun. Bu da yesin o. Bu da sağlama toylarda ülkez, bugün nasıl? Baş onda olsun. Sen ben bu hizmetli. Uzağım olan olsun. Anlayırsın. Hadi. Ben vardım arkadaşlar. Hazır mı Kamera geldi. Oldular, memnunuz. İşte bakalım işte baktım. Hatta razı kutusunu hem işte az birlikte tutuldu. Az birbirimiz ayrılmasın diye. Toylarımız, ne bilmiyoruz, toylarımız toylarımız açsın diye. Hem şey kasaplarımız açıp. İnce amankından hepsini yapıyorsun, al. Altlar açsın. Takanımın çalışsın, ben çalışsın. Güzel. Nazdarov. Nazarov. Mehta ağaçlarının hiç bitini görünmüyor bende. Cemşet. Zaten sonra başlıyor. Güzel, hoş geçti. Neyinde var? Bayramda geldiniz mi? Yüzde geçeri var. Yazdım efendim olsun. Kimsenin ben alayım sen. İyi, senin abi.
Hali bayram mı lan? Bayram mı? Aydınlar bayram sizden kişine de. Yok, siz bir Yes, siz kakası da verdi. Kakası mı? Aydın sizi aydın. yapma da. Bayram sizden sonra aydın. Valla fırsatı sunmaya çalışıyorum. O da sıra şey. Siz aydın. Yok, mehmandan almayı mıydı? Aldı bundan. Nasıl sana koşuda yapkanlar koşa karşısın birinciden. Dasturxon shu sababda ochilib turibdi nasibsa hamisha endi xudochilik ming-yilchilik shundayin qatnashishimiz abadiy bo'lsin-da. Shularning hamisha to'ylarda juray, dasturxonni hamisha ochiq bo'lsin, eniga bo'yiga o'saversin. Xudo ismi Otur. Başlar şu kellem tattırma da böyle kurtlara çıkıp var ya. Bence kellelerim gelen oluyor var. Kerime kaçtıkça kellem piyasaya girmek için. Vaytın da şanlı. Karar kalmadan. Gelin beraber. Keser kırık. Sen tört kesin var. To'rt kesavering Artur. Ha bıçak mı? Şarjda. Sen bakın ustasın. Bakın kelinge tanımızlar mı? Şuraya sot kaçırın bakın. Tamam, sıçtı Hadi öğrenecek. Sot kaçışta. Karar. Bana bir kamera. Oldu mu? Hadi. Yine bir anuşlar tırarayım mı? Benim kanalımdan da. Kısa solu pul biyak kırsın yapan. Köp gaplarım vardı. Hay. Kız. Ya aşlar çıkma. Kimler ha? Kızlar güveyip gittin ne kına kişi kalmamız. Chokir kecha var. Ikkovi deylik. Kesin Kesin emmez.
Kaçtan beri var mı? Ay yaşang. 95 Biraz kaçma. böyle atış gerek. Ya. 95'e kaçıyor. Kısa bize göre ne yaptı? Efendim? Oldu. Abi ben dışarıdayım. Ya. Kim sizin köşeden? Şamaldırıktan yakışır. Haydi. Kolla asık ülkenin. Ulaşmaz. Ustamız ekan. Ha işte ko'p qo'llarni qilgan narsa tortinsak da kameradan olsa javob chiqib qolar işte. Suratlar zotlar chirekan narsa. Qara. Yunus qarayga da. Çamadık sar ko'tarak. Çamadıklar sar ko'targan. Ko'targan. Tamam. Güzel madde emas. Bunlar sar basrak. Yana? Tamam. Güzel. Kulman qizlar ko'tatansiz aka sizlar. Şamolda ko'ran. Ko'ratdan nasib bo'lsa oldida bora. Ha, men bugun 11 sal boshdan beri nasib qilib barga chimilib. Hammasi uylanmagan. Bari uylanmagan bachcha. İnemler varsa inemlerge hem kurkaz. Tamam mı? Endilik bu Qildamay qo'ymadi. Qildi ol undan so'ng. Allah sağdan. Kızdamadığımızda qari unday qiziq so'ngra. qiziq jirma. Rahmat. Kaşka çıkaslar hala. Adashib chiqmay qoladi. Gelinimiz vermeyimiz hala. Ağzına meykan. Yo'q, yaxshi. Yo'q, yaxshi. 5 lira bir aka jirlari bor. Yok, kolla açık. Bulan da hoppa. Nima chiqsan asab to'xtab tursiz. Vermeyimiz hala. Pazarlık aldım ben bunu. Ay suratchi faqat Akmal şu futbolda qizlashda kelin qilyapti senga bora. Tushundingiz mi? Qaytadan. Yana malayim qayta. Tushiryapman. Tamam. Tushiracakmi? Aha. Bundan avtomatik esoqqa yurib ketadi, men anlamadim ya. biraz uyaladi. Bizdeki uyaladi. Yo'q, qaytmay. Shuncha oshdan ketdi. Ha, Yunus kamera qo'yagan. Avtoga Hayır. İzinsiz qayerga boradi? Hayır, bitta halam bor edi mening. Bir o'tay xatarlardan Avtoga. Hala yo'q. Ya avto ile bir ala. Ya o'tay. Hayır, nima uchun? Yavaş tamam. Işte tağılmadı. Şunu için. Lütfen ya, yapmayın ya. Doğru. Neydi? Ağzıma kuş vardı. Biz onu da yorumcu. Aldığı açayım. Hiç tutarsan çevir. Ana kiyovga ana o'zlay. İni kalabanlara o pul Nimalarni qutqaray? Bilen bilen yayınını paylaşsam da Olmadı, o olmadı. Kolay kort tuttum. Hazır, bana satın. Yok, az çıksın da çalışsın. Hava, kasaya çıkanlar soramam. Yok. Aliyemez. Yarım çocuklardan katta afatın çocukları belli. Çapan. ak. Nima gapga kalaban. Yüzünü koyma altta dur. Baba taş Eğlence bir Allah Allah. Oldu mu? Enes fark etti mi?
Halası ekan, halası. Qozun. Halası ekan. Halası da getirdi. Qara. Arkasına oturun, arkasına. Tüyeceksin. Tıyla bilmem işte cevabı. Biruttas cipti biruttas bu. İğne cevabı çapamına koş. Oldu mu? Kız bilan kuyovni biruttas canım. Bu. Herkes üniversite açıp Boşluq bitgan qo'yilmay Ha, mayli sen. Buldu. Saatçığı da var mı var akıllı. Ömürlük shunday qo'yilmay qilib kelgan. Şundan saatçılar başlamasın ayağımız da var. Bütün böyle biraz bilmezse. İyi. Öyle o kadar ki bakalım bir şey değil. İşte bir akşam YouTube'da. Ha, şu tarafda. Konferansta bir yer tuttum. O'zi biruttas qo'ying bo'ldi. Ha, yo'q, chiqib ketadi. Hayır biz hayır. Dursun bana. Ay canım. Oturun. Bakalım oturun. Qachon yaxshi bo'lsin. O'rtasi savol videosi surat shekilda javobsin. Ne kadar cilt mi mi? Bilmagan bilsa ular ne turibdi alisdan men ham jetaydi. O'ylanganlar nima tursa qanday. Nima turibdi jetaydi. Yo'q, qarra. Bunlar kadar kim varsa. Bunlar kadar. O'zi asqladi. Yo'q, buloqi. Kim buloqni? Biz arashmadik. Bakram cimesi enek bilek veremem. Bakın cimene işte. Muaşı bilemedi. O amma sen oynayamaz. Hala şu muhtar bir tane var ya ciddi zararında çıksın. Cibrey bulam, cibrey. Tamam bakalım. Kızlar dursun bu cibrey. Bir gazak top qo'yma, Tut yedirgen de. Chinara qarab tursan. Qarab tursan. Malanız. Koşa karınızlar aşna. Olsun kurun. Ara bırak çigitlerge. Öylemegenlerge bilek veremiyorum. Hadi aytın, nima berjan? Arasına gideceğiz oturup. Bu ya. Dua ver. Ben batasın işte. Hala dua beri. Bilmegen var mı? Ana video çıkıyor. Bir aşağı. Ayızlar. Mando birek şurga. Yok piramız. Al kaptanı açtım öyle birek. Kızlar diye diye oturup ayızlar. Hava. Qo'rqib qoldi, beremasa yerga tegib ketadi. Kızlar bazı daha taktam zakayın bu. 15 metre tuttu ama üstüne var. Oldu mu onda?
Olanlara kuş şekersin nasip olsa. Hamisha oynab kulib. O'zidan o'zi ko'payib yursin nasib olsa yo'llar ochiq bo'lib. Yaxshi kunlarda to'ylarda uchrashtiraylik. Dasturxonni haqini bermadingiz. Oha! Aynen. Kim o dasturxonni haqi? Ay bu az. Maydalab ketdi de. Sen şu aklına numaradan öğrenmegen sen ber profesyonel. Şu aklına numaradan açta kelip kapar. Bitkimi de yetiştik var. Baştan ona şartla mı düşüyor? Hayır hayır. Arkadaşlar bir kamera avcangda. Hadi. Yok işte bana kamerada şunu aptır bedir. Görüp kolayaksa kamera. Bak rakayı. Koy koyun aşağı rakı. 5 minut geçti. Tabii. İşteler nasıl olacak? Yok zaten birini tutup atmayızlar. Birlikte karışasılar. Evet kim görürsün? O lezzet var mı? Apı alarız. Apı bir yere otur. Ne dedi? Camı Zaten salayga deyip biz. Yaxşı aptırın da. aldınız lan. Oldu mu? Aldık. Kalasın arın. Kalasın arın. Ha yes ya. Vallahi şuna al. Hakkını bir bırakan kaytarma. Bırakan bir Bırakan bir yani kaytarma. Yemedi bacılar. Ya bana sen ne çık kıma arayı? Bir kısa bir. Cilaman arayın. Yok kısamayı dur ya. Ya bu şu çıkarım. Bir acı gitti. Yürüyor koy sana yürüsün. Kısamayı dur bunu var desin hadi. Kilini ayakkabı kayda. Kilini ayakkabı. Kilini ayakkabı iyi bile ben. Tamam bir. Hadi. Hadi. Hadi bak karnım mideme yok mu? Yapacağım var ya. Korktu ya. Anne acaba. Yavaş ol bu arada. Kim gör çıksınlar. Çıksınlar. Oldu evet çıktılar. Zatlar sıvaştılar. Bitti bir takipler de. Sayışta açıdan Yıka ilk oldu kapta. Karanlıkta bir takip Bana bu bir çalışma. Bol. Fırma karaş. Ha, iyi kadar. Tamam kaç oluyor yani? Çıkın. Ayakkabılarını taktın mı? Bulurka. Kim ne yaptın ya? Varsa kilden vermek çalışılır abi. Ay, zaten sapık. Basmadın sen arkadan. Bize Şurada tırgıra mı diyeyim? Tamam. Buyurun.
stop. Şitirek açıp durun arayında. Aldık ayol. Hop. Hey yaşay. Kısa bak arkadaşlar. Tamam, bakacağım adına. Telefonu palet al, palet al. Ayıp, Maaşım halay çıran tutam. Barış. Gel doğru direkt. Gel. Oldu kardeşim. 5 lira. Nasıl işte? Telefona bak. Şunu al ya. Bunlar bütün halen. Davamda taşlardan vakti kıl. Nasip misafirlerden önsün, üveli olsun. Kudalarım, iki tarafım hoş bolup biravdan, mehirli bolup biravdan, mehirli bolup katnaşıkta olsun, ömürlük olsun nasip olsa. Toyga ulaşsın. Nasip olsa sağaman toylar demek gerek. Amin. Allah. Aytlarınız kesin batıl olsun. Amin. Allah. Yan baktığına. Bak. Zamana da girdi sarfaydı. Aycılar var. Haftada Tamam. Kendine gel katı. Akasın mısın? Ama benim de aynı başlamasını kaydı.
Şurada kalırız, şurada. Akşamızı dayağımızı. Nereye ilk kişi kesin? Nereden ilk kişi acaba? İlk kişi. Cemşit. Bu nasıl geçer var mı? Amcam. Sevdim, sevişminçalik bular. Yandım, yanışminçalik bular. Kuydim, kuyishminçalik bular. Yurdim, chidashminçalik bular. Oh, har kim o'zinikini oladi. Olaloli lalafiya. Har kimning baxti topiladi. Olaloli lalafiya. Her kim o'zinikini oladi. Olaloli lalafiya. Har kimning baxti topiladi. Olaloli lalafiya. Yozish senchalik bo'lar. Bilgin yozish senchalik bo'lar. Kulding kulish senchalik bo'lar. Ko'rgin chidash menchalik bo'lar. Oh, har kim o'zinikini oladi. Olaloli lalafiya. Har kimning baxti topiladi. Olaloli lalafiya. Har kim o'zinikini oladi. Olaloli lalafiya. Har kimning baxti topiladi. Olaloli lalafiya. Har kim o'zinikini oladi.
Hoca var da. Hoca var. Ben hiç bitek. 15 minutdan sonra yana koyup Başka. Şöyle biten birisi. Ha, yukarı kimde? Hala birisi. Ama siz onu bitsiniz mi ne yapın? Sen orta tarafa koy. Ayarlattın. Yana da kulağa basan koyuyorsun. Bunun başına al ya. çakma. Senin cayarım. Çakma. Çakma atmayın. O sıkıp gitti. Atıyor ha? Ben çakma. Çak taraftan şamallı. Yaktıkım da naklatlar sizlerle. Şu yaxşı canadır. Yaxşı canadır. Yaxşı neymiş bak? Nasıl bulmuşsun kadar bayaktan zaten. Çok durdu tipi beyaz. Ben baktım bir kulüpçü geldi. Çarşı unutmasın. Hoca yaptı lan toyda. Kuş kuş yapar. Ayvaklıza kuş bana. Canın çakarına. Gül bitiren kız para mı sana? Yok para vermez. Ha inas çakmasın da sağlar. Ama utkutu ver, görünmezsin kamera. Kim var ya? Kamera görünmez. Sen o tarafa koysa kaçar idi. Yüzden tersine koysan sizden arkadan şamal çekecek. O. Ben kaçın ediyorsunuz, yüz cana lazım. Ya yüzden kaçar? Yüz cana diyor. Sen o tarafa, o tamam. Gelin, böyle gayet yapmasın. Çapan gayet yapmasın çapan ya. Gitar baylamayayım mı? Ye. Şey gitar baylamayayım mı? Hadi. Hadi gitar baylamayayım çıkmalı. Üstüne etsin ki. Tamam. Oynan, nasıl can başladı ulan? Oynan. En üst katta giden de var. Yapacak bir şey yok. Alışkanlık yapmışım artık. Asansör yok mu? Altı kat kötü çıkmalı. Olmaz mı? Ay bakalım gider mi? Yok. Şöyle koy. Yok işke tavuk kısa. İşke tavuk kısa. Mesela koytar koytarmalıysan yana. Var mı çiftke çıkarsan dışarı olabilir.
Asker. Görücü. Akmal sen bırak kut arkasından buladı ya. İmam kız. Gelin kankası. Ha tamam. Давай. İçkere kırıngar. Basamadım ayakta. Basın. Yaşak. Tamam şöyle kinger üstüne çıngır ne oldu? Çıngır şöyle. Doğru şunday kaç. Ben şurada turamam. Yok, Timur. Şurada hal kola ver. Sene zarar vermiyor mu? Yok. Ha şu bırak kızlar ve kolak gelsin. Şurada manzara kızlar ve. Kırıngar derste kapı gitme. Kızlar arap tutmuyor ben. İşten çıkarmam. Gel. Şu aklımda kızık. Güzel bakalım. Yaktan. İlginç şuradan. Yak baktım, oya baktım. Kızlar çıkarak gitmeli yerde mi? Yok, Öte güzel. Bundan geldi. 91. Aşağıda bir kadar. Aşağıda çık git. İlgeler arası bu arkadaşlar. Valiz yaptık baştan. Dayı valiz dolu ya. Baba kim? Hey köbekere. Давай. Basma. Oturun da. Ay ne kavuttunuz da? Ötü var. Abi yine hiç kim ötmeydi. Tamam cimiz açtım. Tamam. Kiti geldi sekin akım hala. Nasıl akım hala? Yaşlap niyet koyup verin. Köyden başlan. Gelin başla. Düşmandan başlamalıyız. Mega zaten bunu koyuyor. Hayır, başla. Başlar abi. Oşlar koyup dur, oşlarga. Bekten var oşlar, bekten var. Oşlarga var ki. Oşlara kuyruk verin be. Ama ufatın. Begzat. Dua verin. Begzat birinci. Benim bir kısıp benim. Gelinin ayağı atışım bile olsun. Zoya çiçek. Kuansız ben. Helemek annekinler bu. Kavan çok oldu çiçek. Bunlar ama. Ama. Mine. Bu işini yapıştır. Koytar verme.
Niye kıyıp bilmezsen? Bir anda bakar bilmiyorum. Okan bir dakika kamaldı. Şimdi yapalım kesti tek kelimle kiyordu. Kilden öte. Kaytınız. Yok oturdu bakalım. Gitar. Koy koyun şimdi ya. İş tatlı. Oldu şimdi 5 yumurta arasında. Kiyovga qarab bir ta'zim qo'yjaring. Bir tıraşayım o zaman. Ha. Ta'zimdan so'ng. Tamam. Bitini açmalaylar uyga. Ro'molni ayirib qo'ying. Endi keyin chapan chechib berasiz. Bilbadi chechib chapan cheching. Çapa. Ya biladi. Düşürüp taklip çekiyor. Hemen üstüne. Spandisini üstüne koy. Koy şöyle. Tamam. Kız oldu. Sana geldik. Onlar sıkıntı yok. Iş kıskan yok mu? Selamun aleyküm. Bu da hala. Selamünaleyküm. Toylar mübarek olsun. Gelin kullu olsun gelin. Tabası. Hadi ya koy ver ona koy ver. Gelin kullu olsun. Sıraklar lazım. Bu tutmayın mı? Selamünaleyküm. Mr. Cümbül. Selamun aleyküm. Yaxşı. Ey. Bizde bunday abici yoksam xudolar olib qaytdi bizde. Şöyle yıkanın. Ne kadar yakan dedim ya. Kudaş, kıravat, bu zamanı yedik, geldik. Selamünaleyküm hala. Cileme. Cilegan bunday mertler bileme. Cileme. Apam katta. Lan bizlerimizden amanızdan kim kapınsa bak kimler var? İmanın ciğerinin inası. Bak kimler var? Kim kapı Beş dediniz? yapalım. Ciddi yıkar. Siz kalan... Müşteyim ayağım doğan. Sen çarka. Çarka kalan olacak. Kuybelim miydi? Bu sefer. İnası. Benim ne istersen? Sen bırakınca. Bir şey oldu. Ciddi kız ya. Yok. Ciddi kız. 12 ta. Brata bir yıl. Brata bir yıl. Çoğuncu aytayapman sizga, xat deyiblar deb eshitdingizmi deydi. Bir nima u? Otryad. Diyesem kim edemez? Diyesem kim edemez? Men bo'ldi. Juvayini demişler. Azmat mash mash. İki hafta kadar macing. Grup da koydu. Neyse. Şuradan interview alacak. Aytamiz, ne kadar açacak? Aytamiz. Qo'shqinlarim qo'sha qarasida nasib bo'lsa, boqamdan keyindan bog'at bo'lib, o'g'il qizi ko'p ko'rsin nasib bo'lsa. Boshqa nima deymiz? Aka siz ham endi aytjar endi. Nima deymiz? Boqam bilan kelindan qo'sha qarsin, bog'atli bo'lsin. So'ng qonun tuzatib tashlagan vaqtiga. Mana shu bola pishirma qattiq qiz. To'ylar yaxshi o'tyapti.
Sağ olasın. Güzel hazır geldik. Kıllık rahmat. Apa, sizge hem kıyıyor kullu olsun. Toylar kullu olsun diye ayıkım deyini. Barışı gelişi olup uzaktan bolsun, nasip olsa, baklı bolsun. İyi baklı kelimlerin bir o bulursun nasip olsa yıldızım. Yüzden öyle. Boşlayın. Yaşlar önce haklısın. Bizler hemen iş adamı, işlerimizin barağını versin. Nasip olsa kelin köylerim, üveli cüvalımızdan, özlerden ölsün nasip olsa. İki taraf, kula taraflara, birbirlerden çok hoş olsun, memnun olsun, kapaşta olsun. Gelin ki hemmemizin uyumuzda, dasturağımızda şunda yapışın olsun. Toyumuz hiç kaçan gitmesin, toydan olsun. Şair bu. Yine sokaksız. Alın bakalım. Öyle mahvolur var burada. Uzatın. Baksam açarsan mı? Kudagaylar ekonomi işte. Namaz. Ekonomi işte kudagaylar. Kapat karamı kapat. Karamı da açık koyma. Çöp kaynamaz mı? Hayatta körüp çıkınca gramatiska aşık kamaşık yoğu mu? Senin onu senden alçıya gerek. Umut mu? Ne gidiyorsun sen? Bilmiyorum yok yani. Bu uzun vaktinde olan araştırıyor. Kim olsun? Beni kaperi ötküzümde cumalıp gitmeyim hakem benim kadro okup çıktım ama o birim koyup çıktım yuvardı. İkinci videonun 1 saat 25 minut. Şunu al sen. Çay beğenmez ki. Varım senizde yapıyorum. Şeyda
ayıp yok. Hamma ayıp bunda. Bizde. Ayol erkekligining erkek psixologiyasiga ta'siri mavzusida dissertatsiya yozgandik. Shuni sizda sinab ko'rgandik. Lekin kechirasiz. Dissertatsiya. Voy, ayb nima bilasan? Tur, yugur, bor. Yulduz, yur. Ana sevish keladi ham sinab ko'ramiz. Yanami? Ha? Ya choy qo'ymaydi, siltab yurmasin o'ch. Menda gapi aytolmaydi, aytolmaydi, Şan saatda şampanskani chiqindi. Oshdan bitdim, urib jo'ratdi. Hop, Açacaksın bunu. İşte atmaysa bağırdı be. Qaradim. Var. Şerif ben. Tamam. Chayqab qissam qilaydi. Chayqab unda. Chayqab unda. Ahmad. Hop. Fotoapparatlarga, videoga bana qilma. Bo'ldi. Ahmet. Diğerinde dostlar. Ya içmesen sürekli çekildi mi? Kurtulan buyurun bitti şimdi. Kim istiyorsun? Химчистка барып келіп тұрасың dedi Allah aşkına. Ya dostlar, Hal birdaniga emas. So'zlashni bak. Shirka shirva olsun. Jaman kızlar. Başlası yaxshi sizlarda aytar da. İçinde qaynab turibdi. Bugün to'y. Kuyov bitta. Hey, gaplama. Hey, rozangiz. Yana kimga bor? Shunga bak. Ben arkadaşlar. Ben köyde başlasın bu akşam tutsun da elimde. köp aylab kuyovlardan. Kerak bu. Men seymadim oldim. Tutsun. Yok bardak mı be? Sıra taşışımız ama. Evet, sıratka, videoga. Biz tishlasek bo'lmaydi. Yoshlar. Gapla da. Dostlardan gaplar. Dünyada sevgili Ses eshitilmaydi ya. Voy, lan. Köyde başlasa yaxshi baqirib gaplaydi. Aldık anne. Arkadaşlar bağırdı mısın? Yok. Hem seçtik bak daha puan direkt. Televizyonda şirketlerden nibere toylarda oturup ağzı birlikte hiç ayrılmaya arkadaşlar. Ben en zaman günlerim şunlar mısın? Yine koşuyorum. Fotoapparat tushirma shu. Qaysini? Kelim bilan kuyovni hushlab tushim deyapman. Men tushirmang. Sen tushirganmiz zaten. Azamat. Tamam. Endi bir ayrilib tursan erkakda. Yakkalikda. Biz bir tushaylik-da, ayrilamiz. Tamam. Bir mut qarash qar. Tak, ko'p qarorqan yana ham bir qizlar. Qaradik. Birazdan tushib ko'rgazakda. Tamam. Var mı başka tuşak? Şurada kurt var tuşak enden. Başka var ya, çekim adam var. Şöyle hepsini de şimdi çıkın. Lan! Aka şekle düşürme, tağım da indi. Yükkele gitmez. Yine kaptana var. Qaradim. Bunlardan yine seni koyuyor. Baba kaçıp duruyor, ne yaptı la? Aytılar, ağaçın kabak açıp külüm. Tamam. Tamam mı? Tamam. Var mı başka şeyler? Hadi. Gel.
Gel. Özel. Şimdi. Kalsın. Şu fotoğrafı tamamlamışsın. Karamazsan mı karamazsan? Hocam uzatma. Şamına hor sındırmayımız mı? Yok hey, unda za çok. Sındırma kalsın onu. Geçersin. Давай. İşlerge. Yaşayan zakonda çıksın. Hadi.
Aşsa aşkıladı kiyov jo'ralar. To'ylaringiz muborak kiyov jo'ralar. Jo'rangizga yor muborak kiyov jo'ralar. To'ylaringiz muborak kiyov jo'ralar. Jo'rangizga yor muborak kiyov jo'ralar. To'y to'ya o'xshasin, hech kim haddan oshmasin. To'y to'ya o'xshasin, hamma kunab yashnasin. To'y to'ya o'xshasin, hech kim haddan oshmasin. To'y to'ya o'xshasin, hamma kunab yashnasin. Uylanmagan do'stlaringiz bo'lsa uylansin. Shu to'ylaringizda yana to'yla ulansin. Uylanmagan do'stlaringiz bo'lsa uylansin. Shu to'ylaringizda yana to'yla ulansin. Xuddi shu to'yxonada sahnada turib, sizga baxt tilab turish nasib aylasin. Xuddi shu to'yxonada sahnada turib, sizga baxt tilab turish nasib aylasin. To'y to'ya o'xshasin, hech kim haddan oshmasin. To'y to'ya o'xshasin, hamma kunab yashnasin. To'y to'ya o'xshasin, hech kim haddan oshmasin. To'y to'ya o'xshasin, hamma kunab yashnasin. To'y to'ya o'xshasin, hech kim haddan oshmasin. To'y to'ya o'xshasin, hamma kunab yashnasin. To'y to'ya o'xshasin, hech kim haddan oshmasin. To'y to'ya o'xshasin, hamma kunab yashnasin. To'y to'ya o'xshasin, hech kim haddan oshmasin. To'y to'ya o'xshasin, hamma kunab yashnasin. To'y to'ya o'xshasin, hech kim haddan oshmasin. To'y to'ya o'xshasin, hamma kunab yashnasin.
Shahrizoda siz davramizdan Gulduros qarshi icharga insonlik qoldi. Rahmat. Aredazlarim urf odatimizga binoan ushbu oqshomni kechamizning qurolichasi, ya'ni kelinimizning kelin salomlarini olib qo'yamiz. Amma xolalar, amaki-yu tog'alar, qolaversa do'styorlar, onajonlar, adajonlar, barchalarga kelin salomlar bor bo'lsin. Qani ketdik, kelin salomlar bilan kechamizni davom ettiramiz. Qani ketdik, Hasan bayramday muborak bo'lsin. Amaki tog'alarga Gulduros qarshi ekanmiz. Hurmatli do'stlar, mana shu yerda kiyojo'ralar qolib ketdi-da. Kiyojo'ralarga kelin poshsha bitta salom berib qo'yasiz. Sochini qiyshiq taragan, qizlar o'tsa qaragan, yigitlarning mardoni kiyojo'ralarga salom muborak bo'lsin. Bezobek, qani Bezobek, qani kiyojo'ralar kelinglar. Muborak bo'lsin, muborak bo'lsin, muborak bo'lsin. Kiyojo'ralarga katta rahmat. Oshnalar omoningdan bersin ilohim. Bosh kelmanglar, qistir-qistirdan ko'proq bo'lsin. Kiyojo'ralar rahmat to'ylardan Bahrombekdan qo'shimur qaytsin. Mana shu yerda Barno singillarimiz bor. Kelinimizning dugonalariga bitta salomlar bo'lsin. Atlas ko'ylak kiyganlar, chiroyda bir bo'lganlar. Chiroyining ham chiroyi kelinimizning dugonalariga muborak bo'lsin. Gulduros qarshi. Omad baxti tutganlar, omadu dard deganlar, har doim omad baxt berganlar, qaynog'alariga, qaynakalarga muborak bo'lsin. Shohratbek kelinglar. Muborak bo'lsin. Muborak, rahmat Shohratbek hamda do'stimizga. Farida chechalar bor, chiroy go'zal, nurona, omadu baxt hayrona. Har doim yonda sirdosh bo'lgan Farida chechalarga kelin salomlar muborak bo'lsin. Mana Farida chechalari keling, iltimos. Iltimos, endi qisir bo'lmasa tilimiz qoldi. Gulduros qarshilar ostida azlarim Farida chechalariga. Rahmat. Endi kelib poshsha kiyo tomonga qarab olasiz. Bahrombekdan ham hajja bo'ladi bugungi oqshomimizda. Yigitlarning sardori, mardlarning ham mardoni. Kelin poshshamizning xaridori Bahrombekka salom muborak bo'lsin. Gulduros qarshilar. Ilohim qo'sha qaranglar, omadinglar, baxtinglar bersin, yaxshi kunlarni ko'ringlar. Bahrombek, o'z nomimdan aziz mehmonlar nomidan iltimos qilaman. Tanlab sevgan yoringizni yuzdagi to'rt niqobini ayirsangiz, kelinimizning oy chehralarini ochib qo'ysangiz. Gulduros qarshilar ostida. Opalardan sovg'a-sarfalar muborak bo'lsin, opalardan. Muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin opalari. Rahmat Bahrombekdan. Gulduros qarshilar ostida. Kelin salomlar uchun. Rahmat. Hurmatli do'stlar, endi davramizni ozgina kengroq ochamiz. Sizlardan iltimos, kelindir kuyimiz bizlar hamda sizlar uchun atalgan raqs dasturlar bor ekan. Yoshlarimizni barsoziga chorlab qolamiz. Родные мои, для молодоженов Белотанец, Betakror ovoz sohibi Xushoboz xonandamiz Shobahram Umbarovning ijrosida. Qani ketdik. Yoshlarımızla turlarımıza. Aylarda kim bilensen,
çekmoqdasan ko'z yoshi foydasi yo'q o'sish yo'lni tanlagansan nega ishonding bunda hamma ayb o'zingdan yoshingdan qisaloq hali hayot ko'rmagan hayotni oq qoralarcha bilmagan atrofdagi gunohlarni sababli o'zgargan miyasini zaharlab kirashini buzgan o'ziga taklif qildi bilib kelishgan o'ylardi taklif soda so'kkan shoda so'kkan so'zlarni aytgan bola esa o'sa yashamoqda o'sha taktika soat kechgida masxaragacha emas ko'zlari qonga to'la to'g'ridan kechmas ketma-ket omroqlar lekin javob xavotirda qalbida qancha chekib azob qisqaysa farqi yo'q asbollarni o'ylamay esini baxsh etganki ayamay bilmasdan shu o'g'li kelajagiga otamon orzu havaslar so'ndir bir zumda vasat ko'zlaringda tomchi tomchi yosh o'zingni qiynab yana yetmadimi bardosh qalbga hazilning uchun o'zingga kepash hali me'riboring ko'chuda yosh endi unga farqi yo'q qaylarda kim bilasan endi unga farqi yo'q ne azobni chekmoqdasan ko'z yoshi foydasi yo'q o'zish yo'lni tanlagansan nega ishonding undan hamma ayb o'zingdan endi unga farqi yo'q qaylarda kim bilasan endi unga farqi yo'q ne azobni chekmoqdasan ko'z yoshi foydasi yo'q o'zish yo'lni tanlagansan nega ishonding undan hamma ayb o'zingdan Bakmamızda yoshlarimiz. Gulduros Azarib kelib yo'limizni o'zlarcha tanlagan to'y dasturxoniga uzatamiz. To'ylab bo'lib bo'lsa, to'ylab uyg'unlashsin deymiz. Tanholik hamisha yaratganga xos. Kimga nasib etsa gar soliha yor, Tangridan yaxshilik etgani uchun so'z. Bu dunyo o'tkinchi, bir g'alba bozor, har kim jufti bilan bir izga ko'z. Qalbidagi tilagim hayotingiz vaqti lahzalarga va ajoyib hayajon daqiqalarga to'la bo'lsin. Hayot suhbotlarida sizni qo'llab-quvvatlovchi va umidbaxsh etuvchi yaqinlaringiz istalgan paytda yordam ko'rsatishga tayyordir do'stlaringiz aslo tark etmasin. Hayot yo'llaringiz g'arg'abon bo'lsin, nikoh to'ylaringiz muborak bo'lsin. Yana bir marotaba assalomu alaykum xonimlar va janoblar, nurdan nurlaniyat onalarimiz va mehrlar daryo onaxonlar. Bovar chiroyli opa-singillarimiz, zabardast bahodir aka-ukalarimiz, avlodimizning davomchilari, aziz farzandlarimiz va barcha mehmonlarimizga azizlarim ming ta'zimlarni bajo aylaymiz va xush kelibsizlar. Assalomu alaykum deb qolamiz. Hurmatli do'stlar, xushvaqt bo'ling. Hamisha hammabaxt bo'ling. To'lib to'kilmang, olib oldirmang, ilohim xataringizdan kam bo'lmang. Har bir insonga mana shunaqa ezgu kunlarni, to'y tantanalarni Allohim nasib aylagan bo'lsin. Elimizdan, xalqimizdan, yurtimizdan, Turkmaniston vatanimizdan qolaversa, qo'ytanroq eli yo'q. Umuman aziz xalqimizga mana shunaqa ezgu kunlar, to'y tantanalar hech qachon arimasin deya Allohdan niyat qilib qolamiz. Mana ushbu oqshom ko'rib turishingiz egazlari, o'zining yaxshi xislatlari, o'zining yaxshi fazilatlari bilan elimizda, xalqimizda katta ot ovoyidan foydalanib kelayotgan akamiz, Eshqul akamiz hamda Jorqin yangamiz fayzli barakatli dasturxonlarni, qolaversa o'zlarining baxtli onlarini aziz mehmonlarimizga to'ldirib turibdilar. Ya'ni ular jondan shirin bo'lgan farzandlari Bahrombek,
Qolaversa ularning shuundan boshlab umr o'rtoq bo'lajak. Go'zal va betakror kelinimiz Yulduzxon kelinimizning badmisol kechalarini sizlar hamda bizlar bilan tantanali ravishda nishonlab turar ekanlar. Bahrombek hamda Yulduzxon, sizlarga Alloh taolodan baxt, sihat, salomatlik, ayangiz, adangiz nomidan faqat tinchlik, totuvlik, qolaversa ser farzandlikni tilagan holda kechamizni urf odatimizga binoan azizlarim, kechasi bor xalqning parisi bor deganlardek, yoshli qoshlar, yosh kichiklar degan maqolga rioya qilib, to'y davrasiga ushbu oqshom va to'y boshchilik zimmasini o'z boshiga olgan to'yboshimiz Durustxonlari samimiy tilaklari bilan Baxtiyor akamizni badiiy davramizga kelmoqlarini iltimos qilamiz. Baxtiyor aka, davradoshlar orasida bo'lsangiz marhamat, to'y davrasi sizga muntazir. Durustxonlar samimiy tilaklar davrasi sizga hamda kechamizni Bismillahirrohmanirrohim deya boshlab bermoqingizni iltimos qilamiz. Assalomu alaykum aka, xush kelibsiz. To'ylar muborak bo'lsin, omadingiz, baxtingiz bersin. Marhamat. Assalomu alaykum, uzoqdan va yaqindan kelgan aziz shu kechamizning sababkori bo'lgan ko'mbag'ram kelinimiz Yulduzxonlarning bor kechasi ularga nima deyman, baxtli bo'lsin. Nasib bo'lsa qaynatalarga vafoli kelin-kuyovlar bo'lsin. Jonlari sog' bo'lsin, yomonlik o'zi tushmasin hech qachon. Nasib bo'lsa to'yimizni orzulamakda hammamiz bilan bir yaxshi kun o'tkazmoqda. Qayishib qolaman hammalarmizdan bitirmasdan inshaalloh yaxshi kun o'tkazmoqchi bo'lsa sizlarga Bahrom aka, baxt tilayman. Bola chaqalarim ko'p bo'lsin. Ko'rganlarim yaxshilik bo'lsin. Jamoat qizlari tushmasin hech qachon. To'y inson umrining ajoyib oni. Sevishgan qalblarni yo'qdir armoni, nikoh to'yimizga sizlar marhabo, sizlarga muntazir to'y dasturxoni. Azizlarim, to'y boshimizga guldiroz qarshi chagan insonning qo'lida qolmasin, katta rahmatlarni bayon etamiz. Mana kechamiz bazmi jamshidimiz Bismillahirrohmanirrohim deb boshlanar ekan, kelimizning mehribon dadajonlari Abdusettar akamiz hamda Jumbul yengamizga ham azizlarim kuyov muborak bo'lsin. Farzandlarni yaxshiliklarni ko'rsinlar, yaxshi bo'lishga bilan qo'sha qarsinlar degan niyatlar bilan Bahrombek hamda Yulduzxon muzeyi uchun tayyorlangan to'y dasturxonni o'ydirib bilasizlar. Noz ne'matlardan olib o'tiringlar yoshlar, ushbu oqshom baxt bo'lsin. Baxt taxti sizniki. To'ylar muborak bo'lsin, to'ylar to'ylasin deymiz. Ustozim Sarvafa endi ushbu oqshom kelin kuyovimizni niyatdan qolaversa bularning baxtiga quvongan holda bir necha mehmonlarimiz kelgan ekanlar. Keling, mana shu mehmonlarimizga yaxshi kayfiyat, yoqimli ishlar tilagan holda navbatni to'y-navolarga, sara qo'shiqlarga bersak nima deysiz? Assalomu alaykum Shavkatjon. Navbatni san'atkorlarimizga beramiz. Arg'uchoqlar uchsin kapalak bilan, yer aylan raqs tush kapalak bilan, yashasang yasha hurfalak bilan, umr asli bukun, o'sha kun bugun deb navbatni Shavkatjonga beraman. Albatta hurmatli do'stlar, ushbu oqshom sizlarning xizmatingizda avvalambor bugungi kechamizni necha yillarga esdalik qoldiradigan Leyla Production studiyasining ajoyib video muhandislari Imom do'stimiz hamda Leyla Production studiyasining badiiy rahbari Muhriddin do'stimiz xizmatingizda bo'lib turibdilar. O'zining kuy-novalari, o'zining ajoyib taronalari bilan elimiz xalqimizda katta nomi davruqda ketgan Bulbul nafas xonandamiz, o'z sohasining yaxshi mutaxassisi, o'z sohasining yorqin yulduzi, xushovoz xonandamiz, elimizning xalqimizning bulbuli Shobahram Umbarov va Shobahram Umbarovning ijodiy guruhi azizlarim ushbu oqshom ajoyib taronlar bilan sizlarga xizmat etamiz deya qo'llari ko'ksida shay turibdilar. Navbatni kuy-novalarga beramiz hamda yonlaridagi hamnafaslari ustozimiz Serqirra ijod sohibi xushovoz xonandamiz Sayroxon Ishlimirova ajoyib taronlarni sizlarga tarannum etar ekan. To'y tantanamizda chiroyli o'tishiga mana biz kafil o'tamiz. Albatta sizlardan yaxshi kayfiyat, chiroyli raqslar bo'lsa, kuy-novalarga navbatni beramiz azizlarim. Yuzingizdan kulgu, hech qachon chehrangizdan esa tabassumlar arimasin deymiz. Ovozingdan olamlar qolsin. Ko'ngil-ko'ngilga
payvand aylasın. Ağaç dağında şuna söyleyin. Şobahram senden hatto bulbul ders alsın. Hazır çırpılırık. Hep bu iki tamam. Yüz görgen oldu. Yana uşağımız yaman. Kalbimiz ara dedi. Canımız feda dedi. Bağrımız feda dedi. Yana uşağımız yaman. Yana uşağımız yaman. Yana
Toshkent
düşlerden sen de atamla yarış yarışla geceler geceler ah geceler bana azaplarla beni fırçalar geceler geceler ay geceler sensiz yaşam olmaz haydi geceler Yaşlı oynayın sen. Parçaya göre yaparsan. Hareketli. Hey hey hey. Bana sorulur kültürümüzün hoşuna düşemezsin. Yani koşku. Hey! Siyeler çıkar. Burada bir sürü. Görüşmeyi sabah. She's
I got lights out, take my
Cidden
kimler sararlattı Aktı gülüm ötün ayga dararlattı Bahçeden seni kimler sararlattı Bahçede bir sarılacak gönül koysa Vurdu gitmemdi yararlattı Bahçede bir sarılacak gönül koysa Vurdu gitmemdi yararlattı Bahçede seni kimler sararlattı Seni kimler sararlattı
kalbime girme gözümden beri. Kimni sever yar sen sözlerine yemeri. Bana bir bak bak, bana bir bak bak, bana bir bak bak bak, bana bir bak bak. Seni görüp
kuyov bo'lsin ilohim. Omadingdan vaqtingdan bersin, to'y tantanamiz chiroyli hamda shodiy va fursatlarda o'tiribdi. She'rni prizlarga qolaversa eng bir yaxshi urf-odatimizga navbat beramiz. Bahrombek, davomizga diqqat qarab turing, sizdan katta iltimos. Deniz düğün salon personel ışıklar yakalama abi. Deniz düğün salon personel. To'ylar muborak bo'lsin. Shuhratbek, ushbu oqshomimizda bir daqiqa davomimizga kelasiz. Hurmat do'stlar, mana shu yerda prezlar qo'yilgan. Avvalambor Husniddin do'stimizdan 50 TL prez qo'yilgan. Qolaversa Mohim opamizdan 5 ta ro'mol hamda to'y sohibalaridan qo'yilgan prezlar bor. Ro'mollar, ajoyib padarkalar bor. Hurmat do'stlar, mana shu insonlarni davramizga chorlab qolamiz. Deniz düğün saloni eshik yoqaman abi. Deniz düğün salon personel. Hurmat do'stlar, mehmonlar ushbu oqshom kelinimizning opalaridan yaxshi niyatlar kelgan ekan. Ishqiya xonim, Deniz düğün saloni. Kelimizin opalarını yaxshi niyatlari bor ekan. Kelin davramizga diqqat qarab turasiz. Opalardan bir nusxalarni eshitamiz. Yulduzxon kelimizin opalaridan shuni istaklar. Ushbu oqshomimizda omad baxt, qolaversa sihat salomatlik, eng bir ezgu kunlarni tilab sizni. Yaxshi kunlar sizdan arimasin debdilar. Yaxshi kunlar hamisha har doim sizga hamroh bo'lsin debdilar. Kelimizning opalarini ikki kalom shirin so'zlar bor ekan. Ne deyin? Abi, resim çekmeyelim. Kelimizning opalaridan yaxshi niyatlar, she'rona so'zlar. Ne deyin, men ham ne deyin. Qizim ostonamda ayol uzatar chog'i, xonadon huvillab qolgandan keyin qushini uchirib yuborar ekan bog'lar. Bugun singlim sen oq libosdasan, farishta kabi aziz insonsan. Har doim omad va baxtu nikoring, yoningdagi bahodiring, omading yoring. Kelimizning opalariga guldiroz qarsa icharamiz Turkmanistondan atagan niyatlar uchun. Hurmat do'stlar, Go'zal yengalari, Muhayyo yengalari, Roza yengasi, Dilfuzaxon, Gulshirin yengalari, Sadigul yengalari, Guljamal yengalari hamda Fatma amakilar davramizga bitta kelsanglar ajoyib sozlar ostida prizlarni sizga qo'shtiramiz. Prizlar bilan kechamiz davom ettiramiz. Harakatli to'ylar boray bo'lsin, to'ylar to'ydiraysin deymiz. Marhamat, ajoyib sozlar bilan nomi tutilganlar. Aynur Akmal, sizler öfkeyle, Aynur Akmal.
kursdoshlar nomidan Elmiraxon yaxshi niyatlarga kelarsak, o'zimizning singlimiz Elmiraxon kursdoshlar nomidan iltimos to'y davrasilariga muntazir yaxshi niyatlarga samimiy tilaklarga assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. To'ylarimiz sizga. Yulduz, Bahram, turmush nikoh to'ylari bilan chin qalbimdan tabriklayman. Baxtli bo'linglar. Bugun malikaga o'xshab ham qolding. Gul qadalgan oppoq libos ham kiyding. Muzdek yuragimga o'tni ham solding. Sen baxtli bo'lasan, Xudo xohlasa. Bir kun qish oldidan gulladi bahor. Bizlar atrofingda aytishdik yor yor. Seni gullar tutdi, seni sevgan yor. Sen baxtli bo'lasan, Xudo xohlasa. Bir kuni charog'on bo'ladi kunlar. Guldonda ochilar atirgullar. Havli o'qishalarga sepasan suvlar. Sen baxtli bo'lasan, Xudo xohlasa. Bir kuni xayrli bir joy ko'rasan. Qaynona menga choy ko'rasan. Baxtli ichida shoh qizasan. Sen baxtli bo'lasan, Xudo xohlasa. Bir kuni farzand bilan aytasan ayalar. Uyingda bo'ladi beshiklar. To'y bo'laydi bunga paralar. Yulduz baxtli bo'lasan, Xudo xohlasa. Kursdoshlar Mashinamizga chiroyli guldiroz qarsak bo'lsin. Chiroyda ham birinchi o'rinda. Gap so'zda chiroyingizga ko'z tegmasin, gap so'ziga ko'z tegmasin. Ajoyib so'zlar bilan kursdoshlarning atrofidan savob bilan boray bo'lsin. Spasibo, omoninglar bo'lsin. İnsanlar nomidan qo'yilgan prizlarni ushbu oqshom egalarga qo'shganimizda omadinglar baxtinglar bersin deymiz azizlarim. Rahmat. Armeslar bitta davramizga kelinglar, shuni chiroyli o'ynadilar. Armeslar bormi davramizda? Armeslari Bahrabeykning armeslar bormi davramizda? Davramizga kelsalar vaqtimiz saqlamasdan armeslari ajoyib sozlar bilan qo'llab-quvvatlaymiz. Shunga qo'yilgan pul prizlarni faqat mana shularga beramiz. Qani ketdik, to'ylar boramiz. Ajoyib sozlar yetmaganlar erta ishlab olasizlar. Xudo xohlasa biroz qarsak chalamiz. Omadinglar baxtinglar bersin. Hurmatli do'stlar, mana shu yerda xizmat qilgan insonlarimiz bor. Dilafruz, Shohista, Mohim bolalari hamda Navro'zaxon opamiz yoki singillarimiz bitta davramizga kelinglar, sizlardan iltimos. Dilafruz, Shohista, Mohim bolalar hamda Navro'zaxon Sheroli kamon bor ekan. Sheroli kelinglar davramizga. Ajoyib sozlar bilan qo'llab-quvvatlaymiz. Dilafruz, Shohista, Mohim bolalar hamda Navro'zaxon. Qani, ketdik. Nomus turganlar davramizga kelinglar, iltimos. Raqslarga tushasiz. Hey! Dilafruz, Shohista, Mohim bolalar, Navro'zaxon. Kelinglar davramizga. Dilafruz, Shohista, Mohim bolalari. Mohim opa siz keling davramizga. Iltimos. Mohim opa bitta rasmga tushirman beraman sizga. Mohim opa rasmga tushsin.
akajon, mana shu yerda o'ynagan yigitlar bor. Shuhrat, Bekzod, Bekzodbek, Rozik Armes bitta darvozaga keling, sizga milliy priz bor. Rozik bom davramizda. Endi vaqtni olmaylik, iltimos Rozik davra do'stlar orasida bo'lsangiz davramizga kelasiz. Shohobxon aka bitta ajoyib so'zlarni chalib berasizlar. Rozik do'stimiz uchun Rozik do'stimiz uchun ajoyib so'zlarni chalib berasiz. Qani ketdik. Qani. San Fransisko. Yaxshi. Chaling, Bekzod uchun davom etamiz. Bekzodga qarshi jalamiz. Qani Bekzodni. Qani. San Fransisko Bekzod uchun. Sağ. Rahmat. Mana shu Bekzodga bitta guldiroz qarshi chalaylik-da. Buncha deyanda meni ashaddiy muxlisim Bekzod Ukrainadan ham turib aka yaxshi o'qiysiz dedi. Guldiroz qarshi chalamiz. Kuyovimizning oldiga chiqqan ona otasi bor ekan. Davramizga kelmoqni iltimos qilamiz. Oldiga chiqqan ona otasi. Assalomu alaykum. Kuyovimizning oldiga chiqqan Qiyomat. Bahram Bey, davramizga tushgan iltimos iltimos oldingizga chiqqan ona otangiz ushbu oqshomimizda. Sho'g'at. Yangi assalomu alaykum. Bugun oldiga chiqqan ayol turibsiz, ilohim farzandlaringiz huzur halomatini ko'rib qo'sha qaraylar akamlar. Siz ham farzandlaringizni huzur halomatini ko'ringlar. Qiyomatli ona otasi bo'lib turibsiz-a. Mana shunaqa orzu-havas bilan yashayveringlar. Xudo xolasa farzandlaringiz katta yigit bo'lib, siz ham qaynona, qaynota bo'linglar. Aka ko'rmaydi, aka. Aka keling qani. Barcha akamizga guldiroz qarshi chalaylik. Akamiz bizga choy qo'yib berib turibdilar, rahmat. Aka bugun qiyomatli ona ota bo'lib turibsizlar. Ilohim farzandlaringizni huzur halomatini ko'ringlar. Bahram, kelinglar. Yulduzxon, kechomizning qurollari va qurolchalari. Bitta guldiroz qarshi chalamiz, atrofga sog'lom sarfoylaringiz muborak bo'lsin. Yaxshi niyat aytib qo'yasiz, o'g'lon bor. Ta'zim qilay. Assalomu alaykum, zavqdan va yaqindan kelgan aziz mehmonlar. Mana bugun akşam iftorlik to'yning sababkorlari kuyov Bahramjon, qizim Yulduzxonlarning to'yida o'tirganman. Bu 2 yoshga uzoq umr, jon sog'lik, eng katta baxt tilayman. Siz bilganingiz uchun rahmat. Oilam nomidan Guldiroz qarshi chalamiz. Bu insonlarga aka yenga demoqqa o'ynaman, chunki yosh kelgan insonlar omadinglar, baxtinglar bersa ajoyib so'z orasida qo'shilmayotgan sovg'a sarflayotganimiz. Abi sen resmini çek, ondan sonra Bahram, assalomu alaykum. Bahram to'yni boshlaganda Shuhrat bizga qo'ng'iroq qildi. Bugun ukamni to'yi, bayram qo'ng'iroq qildi, ukamni to'yi dedi. Bahram, adangiz bilan bolangizdan inonmaysiz agar telegramma keldi bizga. Adangiz ham yozibdilar, dadangiz yozibdilar. Oğlumdan baxt to'yib yozibdilar dadangiz.
kasetçileri dansları. Başlıkında da arasını götürmez kasetçileri dansları. Dadangiz yozibdi telegramma. Dadasının oğlu da deyipti, menga imodan keldi. Dadasının oğlu da Bahram deyipti, bitta götürasiz kasetçileri. Kenja! Ana şu telegramani men hozir soat 6da men yot oldim, Bahram. Sizni uyingizda o'tirganimda. O'g'lim baxtli bo'l. Qo'shganing bilan qo'sha qari deyipti dadangiz. Hech qachon chopar oting budramasin debdilar. Hayotda hech kimga yalinma, hech kimga egilma debdilar. Faqat chin do'stlaring yoningda bo'lsin debdilar dadangiz. Ana shu chin do'st hamda mani bil, ayangi bil, yoningdagi sevgan yoring ham do'st bo'lsin, ham yor bo'lsin, ham sirdoshing bo'lsin debdilar. Qarsakchilarimiz azalida bo'ldi. Shu dadasi bor inson Xon sulton ekan, boshqacha yurar ekan, Bahrom mana bunaqa yurar ekan, xonlardek. Chunki dadasi bor. Dadasi bor inson, omadi bor, baxti bor. Dadasi o'tganlarni ham Allohim joylarini jannatda qilib, o'radan sizlarni duo qilsin. Izlarini izlab yurgan odam bor, Bahrom. Har doim sog'inadigan insonim bor. Yot yurtda bo'lsam ham borar joyim bor. Men ham mendan boyman, chunki dadam bor. Omadim baxtimni istadiganim, duo qilgan onam, aziz volidam bor. Dunyoda men baxtliman, qop-qop oltinim bor. Men dadamdan boyman, chunki dadam bor. Dadasi bor insonning o'rni to'rdadir. So'zi eshitilar, qalbi cho'g'dadir. Har doim yonida suyangani bor. Men hammadan boyman, chunki dadalarimizga qarsakchilarimizga Bahrombek omadingiz bersin. Ikkalangizni ham ayangiz kutib turibdi, Turkmaniston vatanimizda azizlar. Musofir yurtda yuribmiz. Ilohim hammamiz boraylik. Mana bu yerdagi onajonlar borib farzandlaringizni quchoqlab olinglar, bag'riga yetib olinglar. Yo'llar ochilib uyga ketaylik. Bu yerdagi farzandlar borib onalarimizni quchoqlaylik. Biz borincha onalarimizni omon saqlasin Allohim. Bahram, uyim deb uyimdan olislardaman. Ro'zg'orim tashvishi bitmadi sira. Yaratganim sendan yolg'iz o'tinchim. Men uyga borguncha onamni asra. Omadim kelmoqda biroz daromad. Vatanimga qaytaman sog'u salomat. Oqaribdi sochlari senga omonat. Men uyga borguncha onamni asra. Men yo'q biroz ko'nglim o'ksib qolgandir. Hech kim yo'q xonada yig'lab olgandir. Sog' qo'li og'rar edi, og'rab qolgandir. O'g'lim kelarmikan deb yo'lni kutib qolgandir. Men uyga borguncha onamni asra deganning gulduros qarshilari bo'lsin. Qiyomatga o'rnatasidan to'nlar yopiladi, marhamat. Kenjoxon hamda Manzuraxon Shohronbek qani ajoyib sozlar bilan qiyomatli o'rnatalardan sarpoylari ajoyib sozlar bilan to'nlar yoqib turibdi. To'ydan boray bo'lsin. Shuhratbek, katta rahmat. To'ydan boray bo'lsin. Rahmat. Shohronaga katta rahmat. Shohronaga. Hurmatli do'stlar, endi mana shaxsan o'z nomimdan aytsam, mana bugungi to'y qolaversa, zarfchi
eli to'y qilsa, bizlar xizmatda bitta guldiroz qarshi ekaninglar zavq. Chunki zavq elining qurollari bor. Mana bayram hamda Shuhratbek. Guldiroz qarshi ekanimizda. Bayram bilan Shuhratbek to'y desa, qo'ng'iroq qiladi, akammi to'yi, ukammi to'yi. Chunki zavq elida to'y, zavqchilar bitta guldiroz qarshi Bayram Shuhratbek yaxshi kunlarni ko'ringlar. Hozir Turkiya Shimorosimiga navbat beramiz. Bugun Farg'ona Tomotinchi to'y, Zavchelida to'y. Istanbulda emas. Bilamaslar demaydi. Aydin sozlar. Deniz to'y salon pastaya olalım abi. Turkiya Shimorosimiga navbat beramiz. Deniz to'y salon pastaya olalım. Deniz to'y salon arjulamiz var. Kelin ülkemiz için Türkiye şımarasını hadi abi, şefim, hadi. Bakamcığım, onu hiç Türkiye şiirler olsun. Üstündeki gülden gibi aşıklar olsun. Hamisha har doim mahtrovan olsun. To'ylaringiz ayırın boray. Kelimizin onatasiga kuyov muborak bo'lsin. Kuyov bolamizning ayasiga adasiga kelin muborak bo'lsin deymiz. Yoshlar haqida. Bunday ovozda ijro deyman. Guldiroz qarshi ichiramiz, kelin ülkemiz için. İlohim, mana shu yerdagi yigitlarimizga, Turkmon aholisiga, Turkmon vatandoshlarımizga, aziz xalqimizga faqat mana shu to'y tantanalarni Alloh nasib aylasin. To'y tantanadan boshimiz chiqmasin. Kuyovjo'ralar shampon sharaflarni olishinglar iltimos. Akamızın ajoyib sazalasi. Bizga qarshi ichiramiz keldirkimizga. Shampon sharoflari ushbu oqshom yoshlarimiz uchun. Kuyovjo'ralar ham bitta yaxshi niyat aytaylik deydilar. Kuyovjo'ralar davramizga kelgunlarga qadar mana shu singlimizdan nikoh uzuklari, marhamat singlim. Shampon sharoflarni ichib qo'yasiz. Asaslarning guldiroz qarsaklaringiz ostida ilohim mana shu yoshlarimizga omad baxt bersin. Bataklar olamiz. Bahrombek, bitta davramizga qarshi singlim yaxshi niyat aytasiz. Bahrombek. Aka. Ana qo'ytingda. Guldiroz qarshi ichiramiz mana singlimizga. Nikoh uzuklar muborak bo'lsin. Ilohim nikohlaringiz abadiy bo'lsin. Marhamat qurbolingizga kelib qo'yasiz. Bahram to'ylar muborak bo'lsin.
Reyson, hammasini olib keling-da, kuyovjo'ralar. Keling. Sizlar do'stlar, keling. Kuyovjo'ralar. Bahram baxtli insonsiz. Ilhom. Kelinglar. Jamshid. Assalomu alaykum. Nima bo'ldi bu? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mana shu yigitlar sog' bo'lsin. Bahram. Do'stlaringiz bor. Baxtli insonsiz. Azar. Bog'dagi bulbullar yig'lasin mayli. Tog'dagi chaylonlar yig'lasin mayli. Uzun majnun tog'lar yig'lasin mayli. Zarfchi yigitlari yig'lamasin dunyoda. Gullar ham bargini to'kar o'sha kun. Quyosh umr bulut qoplar o'sha kun. Zabardast tog'lar ham yig'lar o'sha kun. Erkak yig'lamasin dunyoda. Bir so'zni axtarib yurardim doim. O'sha so'zni topdim axir Xudoyim. Bo'lmasin degansangiz qiyomat qoyim. Bahram yig'lamasin deganlar guldiroz qarshi ekansiz. Marhamat kuyovjo'ralar. Ilhom. Boshlarimiz to'yga qutlaymiz. Sizlarga amaliyotlarga qo'shilib, boshlarimizni butun umr bag'ishlab, tashkil etishlarga to'ylar deb qo'yamiz. Oz berib ayrılmaz. Başla Gorka! Rahmat. Hurmat do'stlar, to'yimizdan tanamiz chiroyli bo'lib turibdimi? Bitta guldiroz qarshi ekaninglar. Husniddin do'stimizni bino muhandislarga, Leyla Sultasiga qarshi echagan insoniy qo'lida. Shamos xonadoni Shohbahram Umarovga qarshi echagan insoniy qo'lida bo'lmasa. Xonada qizimiz Sayyoraxonga qarshi echagan insoniy qo'lida bo'lmasa. Menga qarshi echasizlar, yoshlarimizni vassoziga so'rab qolamiz. Radimay, dilamolarda yo'lib beotaniz. Qani ketdi, davramizga yo'lovchimiz omadidan vaqtida bersin. Ahmedbey, qo'shganingiz bilan qo'shib qo'ying. Betakror ovoz sohibi Shohbahram Umarov hamda Sayyoraxon ijtimoiy mehmonlik ijrosida Faslimda
Urushmasdan bugungi to'yimizda chiroyli o'tiraylik sizlarga iltimos. Yaxshi bo'libdi degan insonning guldiroz xassiyalar bor. Mustafa do'stimizga endi neyra priz bor. Mustafa bor davramizda. Mustafa bitta davramizga keling-da. Mustafa do'stimizga endi neyra priz bor. Akajonim, Shomurodjon bor. Bitta ajoyib so'z chalasiz Mustafa do'stimizga endi neyra priz qo'shamiz. Mustafa o'ynaysiz. Mustafa, mana shu farzandingiz ilohim o'zingizdek partiyaga bo'lsin. Partiyaga bo'lsin, guldiroz qarsa ichanamiz. Bayramda yigitlar. Bayramda o'zidek bo'lsin. Azar bir daqiqa davramizga diqqat qaratinglar sizlardan iltimos. Yigitlar, zavqchi yigitlari, hammalarga omad, baxt tilaymiz. Yaxshi kunlardan boshinglar chiqmasa ilohim. Bekzodbek, mana shu yerda Bahrom akamiz bor, to'yni boshlab berdilar. Bitta davramizga kelsalar, Bahodir aka bitta duo qilib bersalar, undan keyin kelinlar kuyovimizni o'zlaricha tayyorlangan baxt uylariga uzatamiz. Marhamat, Bahodir akamiz davradoshlar orasida bo'lsangiz, to'y boshimizni to'y davramizga chorlab qolamiz. Bahodir aka shoshilib davramizga kelmoqni iltimos qilamiz. Ushbu oqshomimizni to'y boshchisi. Eshon bobo, Olshan aka. Keling qani. Yana bir marta assalomu alaykum, bitta duo qilasiz, undan keyin kelinlar kuyovimiz uzatamiz. Marhamat. Katta rahmat. To'ylarimizda Bahromjonim nasib bo'lsa xizmat qilmoqda. Hizmet qilib qo'yasiz. Hizmet qilmasa Alloh qo'ysin. Umrlarimiz uzoq bo'lsin. Farzandlar yana bir gazak bor turib keladi. Xushya qarlar nasib bo'lsa. Endi duo qilsak, hammalarimiz keladilar. Tamam, qarang yo'q, ular mushti. Ilohim. Mikrofonni shattiring. Salom va salom ala rasulilloh. Uşşaklarsın nasip olsa, Tokusu imamına bana hocana yollarını açık olsun, müşkillerine sarılsın, zamanlarını tövdürsün, zamanlarını satıştırmasın. Keliyetken afat hükümetlerden görmek verilmekten balay kazanlarını bildirmediler, izinlesin. Şubafı mükemmelizden bildiren zamanla katılan şükür olasın. Ve ilk niyetlerimize yapşı niyetlerini verilsin. Rabbine akine, dünya senetin, vafiyel afrede senetin, vafiyel zâbinna, rahmet kılsın. Rahmat kelimlerimizga, onlarimizga, onlarimizga xususan jamiyatimiz sağ olsun. Sağ olun, nasip olsun. Kurbanistonu arkadaşımız kurbanımızda birleşen sınırlarımızda. Rahmat, onları görüşürüzde. Rahmat sizlere, hürmelerinize rahmat getirdim. Aytamiz. İkisi qo'shiq aytamiz, Xudo xolasa mana bayram do'stimiz uchun, Muhammad siz uchun ofatingizni so'ramayman. Siz için var abi. Aman ilerlerse başlayın.
Şartlarga binoan mana Soching qara, soching qara, ko'zlariga qora, biz tomonlarni bir qara. Qaramasang qarama, o'ylanmasang o'ylanma, lekin boshqa birovga boqma. Qaramasang qarama, o'ylanmasang o'ylanma, lekin boshqa birovga boqma.
yaxshi qo'ydimi bitta g'ildiroz qarsak chalasiz? Faqat kelin-kuyovimizni o'zlari uchun tanagan vaqt ularga uzoqdamiz. Yoyonlar sadolar ostida. Sho'xarchi. Rahmat. Bayram